pensionerlar, pensiya yoshiga yaqinlashayotganlar va uyda keksalari bor oilalar diqqat bilan eshiting. Pensiya masalasida beparvo bo'lish mumkin emas. Chunki bir dona hujjat yetishmasa, bir yil ish staji noto'g'ri ko'rinsa yoki ish haqi arxivdan topilmasa, odam oy olishi mumkin bo'lgan puldan ayrilib qolishi mumkin. Bugun men sizga yangicha pensiyalar deganda aslida nimalar o'zgarayotgani, nimalarga tayyor turish kerakligi, kim xavotir olishi kerak, kim esa shunchaki hujjatlarni tartibga solib qo'ysa yetarli bo'lishini juda sodda tilda tushuntirib beraman. Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Bugun pensioner bo'lganlarga ham, ertaga pensiyaga chiqadiganlarga ham, ota-onasining pensiyasini rasmiylashtirayotgan farzandlarga ham hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday mavzularda vaqtida xabar topgan odam yutadi. Kech qolgan odam esa idora yurib qiynaladi. Men ko'p yillik amaliyotda bir narsani ko'p ko'rganman. Odamlar pensiya masalasini faqat pensiya yoshiga 2-3 oy qolganda eslaydi. Aslida esa pensiya bir kunda tayyor bo'ladigan ish emas. Pensiya miqdori umr davomida qanday ishlaganingiz, qayerda ishlaganingiz, qancha maosh olganingiz. Ish beruvchi siz uchun badallarni to'g'ri o'tkazganmi? Mehnat daftarchangizdagi yozuvlar to'g'rimi? Arxiv ma'lumotlari saqlanganmi? Shularning hammasiga bog'liq. Oldin ko'p ishlar qog'ozda yurardi. Mehnat daftarchasi asosiy hujjat edi. Kadrlar yo'q, bo'lim muhr bosgan, buyruq raqamini yozgan, ishga qabul qilingan va ishdan bo'shagan sana ko'rsatilgan bo'lsa, odam shunga suyanardi. Maosh to'g'risidagi ma'lumotlar esa korxona arxividan olinardi. Agar korxona yopilib ketgan bo'lsa, odam tuman arxiviga borardi. Arxivda hujjat topilsa yaxshi, topilmasa odam o'zining yillar davomida ishlaganini isbotlashga majbur bo'lardi. Hozir esa jarayon bosqichma-bosqich raqamlashtirilmoqda. Elektron mehnat daftarchasi, soliq organlari ma'lumotlari, ijtimoiy to'lovlar, ish haq hisoboti, yagona elektron bazalar muhammadiyat kasb etmoqda. Ya'ni davlat tizimi endi ko'proq qog'ozda nima yozilgan deb emas, bazalarda nima ko'rinib turibdi deb qarayapti. Mana shu joyda asosiy masala paydo bo'ladi. Agar siz ishlagansiz, lekin ish beruvchi ma'lumotni to'liq kiritmagan bo'lsa, stajingiz bazada ko'rinmasligi mumkin. Agar oyligingiz rasmiy kam ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya hisoblashda ham o'sha rasmiy raqamlar ahamiyatli bo'ladi. Agar siz yillar davomida konvertda maosh olgan bo'lsangiz, keyin men aslida ko'proq olardim deyish pensiya hisobida yordam bermaydi. Shuning uchun yangicha pensiya deganda faqat pul ko'payadimi yoki kamayadimi deb qarash noto'g'ri. Asosiy o'zgarish nazoratda, hisob-kitobda, bazalarga tayanishda, shaffoflikda va hujjatlarni oldindan tekshirish zaruratida. Pensiyaga chiqayotgan odamning mas'uliyati ham oshyapti. Endi vaqti kelganda borarman degan yondashuv xavfli. Asosiy qism bir nimalarni bilish kerak. Kim xavotir olishi kerak? Kim xotirjam bo'lishi mumkin? Birinchi bilish kerak bo'lgan narsa, pensiya faqat yoshga qarab beriladigan avtomatik pul emas. Yosh muhim, lekin staj va hisobga olinadigan daromad ham juda muhim. Odam men 60 yoshga kirdim, endi pensiya berishsin deb o'ylashi mumkin. Lekin tizim sizda qancha ish staji bor, qaysi davrlar tasdiqlangan, qaysi maoshlar hisobga olinadi deb qaraydi. Masalan, birinchi holatni olaylik. Ahmad aka 30 yil zavodda ishlagan. Mehnat daftarchasi bor, lekin zavod 2005 yilda yopilgan. U pensiyaga chiqish arafasida arxivga murojaat qilsa, 1993 yildan 1998 yilgacha bo'lgan ish haqi hujjatlari topilmayapti. Natijada u yillar staj sifatida qisman tasdiqlanishi mumkin, lekin maosh bo'yicha ma'lumot yetishmasa, pensiya miqdori kutilgandan past chiqishi ehtimoli bor. Ahmad aka uchun eng to'g'ri yo'l nima edi? Pensiya yoshidan 2003 yil oldin arxiv masalasini tekshirtirish, korxona huquqi bo'risi bormi yo'qmi aniqlash, sobiq hamkasblar guvohligi kerak bo'ladimi, sud tartibida tasdiqlash zarur bo'ladimi? Shularni oldindan ko'rish. Ikkinchi holat. Gulchehra opa 20 yil maktabda ishlagan, keyin 10 yil uyda farzand tarbiyasi bilan band bo'lgan, undan keyin kichik do'konda sotuvchi bo'lib ishlagan. Maktab davri bo'yicha hujjatlari odatda aniq bo'ladi. Chunki budjet tashkilotlarida yozuvlar ko'proq tartibli. Lekin do'kondagi ish faoliyati bo'yicha savol tug'ilishi mumkin. Ish beruvchi uni rasmiy ishlatganmi yoki yo'qmi? Agar kelib ketib ishlayvering, pulni qo'lga beramiz degan bo'lsa, keyin bu davr pensiya stajida ko'rinmasligi mumkin. Shuning uchun hozir ishlayotgan har bir odam o'zidan so'rashi kerak, men rasmiy ishlayapmanmi? Mehnat shartnomam bormi? Ish beruvchi meni elektron bazaga kiritganmi? Oyligimdan soliq va tegishli ajratmalar rasmiy ko'rinadimi? Uchinchi holat.
Rustam aka umrining katta qismini chet elda ishlagan. U men 15 yil Rossiyada. Qozog'istonda yoki boshqa davlatda ishladim. Shu ham hisoblanadimi deb so'raydi. Bu juda nozik masala. Chet eldagi ish staji ikki davlat o'rtasidagi kelishuvlar, rasmiy hujjatlar tarjima tasdiqlash, ayrim hollarda konsullik yoki vakolatli organlar orqali olingan ma'lumotlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Agar odam chet elda norasmiy ishlagan bo'lsa, na mehnat shartnomasi, na sug'urta to'lovi, na ish beruvchi ma'lumoti bo'lsa, keyin uni pensiya uchun isbotlash juda qiyin. Shuning uchun men chet elda ishlayotgan yurtdoshlarimizga doim aytaman. Faqat bugungi oylikni o'ylamang, ertangi pensiyani ham o'ylang. Shartnomani saqlang, maosh varaqalarini saqlang. Soliq yoki sug'urta to'lovlar bo'yicha ma'lumotlarni yuklab olib qo'ying. Ish beruvchidan rasmiy ma'lumotnoma olish imkonini boy bermang. 4-holat. Malika opa-aka tartibdagi tadbirkor bo'lgan. Tadbirkorlar orasida ham savollar ko'p. Men do'kon yuritganman, patent olganman, soliq to'laganman, bu stajga kiradimi? Bu yerda ham davr to'lov turi rasmiy ro'yxatdan o'tganlik, to'lovlar o'z vaqtida qilingan qilinmagani muhim. Agar tadbirkor sifatida ro'yxatda bo'lgan, lekin tegishli to'lovlar bo'yicha uzilishlar bo'lgan bo'lsa, pensiya hisobida savollar paydo bo'ladi. Shuning uchun tadbirkorlar soliq kabinetidan o'z tarixini ko'rib chiqishi, to'lovlar bo'yicha qarzdorlik yoki bo'shliq yo'qligini tekshirishi kerak. Kimlar ko'proq xavotir olishi kerak? Birinchidan 1990 yillar va 2000 yillar boshida xususiy korxonalarda ishlaganlar. Chunki o'sha davrda ko'p korxonalar yopilgan, hujjatlar yo'qolgan, arxivga topshirilmagan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, mehnat daftarchasida muhr, imzo, buyruq raqami noto'g'ri yoki o'chgan bo'lganlar. Uchinchidan, uzoq vaqt norasmiy ishlaganlar. To'rtinchidan, chet elda ishlaganlar. Beshinchidan, bolalar tarbiyasi, nogiron farzand parvarishi, harbiy xizmat, o'qish davri kabi alohida davrlarni pensiya hisobiga kiritmoqchi bo'lganlar. Har birining o'z tasdiqlovchi hujjati bo'ladi. Kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin? Masalan, butun umr budjet tashkilotida rasmiy ishlagan, mehnat daftarchasi toza, elektron bazalarda ma'lumotlari to'liq, oyligi rasmiy to'langan. Ish joyi hozir ham faol bo'lgan odamlar. Lekin men baribir butunlay xotirjam bo'ling demayman. Chunki hatto eng tartibli joydan bitta sana noto'g'ri kiritilishi, familiya almashtirilganda ma'lumotlar bog'lanmay qolishi, pasport ma'lumotlari yangilanganda eski yozuvlar ko'rinmay qolishi mumkin. Eng katta tuzoq shuki, odam mehnat daftarchasini ko'rib, hammasi joyida deb o'ylaydi. Ammo hozirgi sharoitda faqat daftarcha yetmasligi mumkin. Mehnat daftarchasi muhim hujjat, lekin bazadagi ma'lumotlar bilan solishtirish zarur. Agar daftarchada 2001 yil 20 martdan 2007 yil 25 avgustgacha ishlagan deb yozilgan bo'lsa, elektron tizimda esa bu davrning faqat 2004 yildan keyingi qismi ko'rinsa, siz buni oldindan aniqlamasangiz pensiya rasmiylashtirish paytida vaqt yo'qotasiz. Ikkinchi tuzoq, familiya, ism yoki otasining ismidagi farqlar. Masalan, hujjatning birida Shukurova, boshqasida Shukurova Dilbar, uchinchisida Shukurova Dilbarxon deb yozilgan bo'lishi mumkin. Yoki turmushga chiqqandan keyin familiya o'zgargan. Lekin eski ish joyidagi hujjatlar qizlik familiyada qolgan. Bunday vaziyatda nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargani to'g'risidagi hujjat, tug'ilganlik guvohnomasi kabi hujjatlar kerak bo'ladi. Oddiy ko'rgan bitta harf farq ham pensiya ishini cho'zib yuborishi mumkin. Uchinchi tuzoq, men ko'p ishlaganman, demak pensiyam katta bo'ladi degan noto'g'ri tasavvur. Faqat stajning ko'pligi yetarli emas. Daromadning rasmiy qismi ham muhim. Agar odam 25 yil ishlagan bo'lsa-yu, oyligi doim minimal ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya hisobida yuqori natija kutish qiyin. Masalan, ikki odamni solishtiraylik. Birinchi odam 22 yil rasmiy ishlagan, oyligi har doim to'liq ko'rsatilgan, barcha to'lovlar o'tgan. Ikkinchi odam ham 28 yil ishlagan, lekin oyligining yarmi qo'lga berilgan, rasmiy qism esa juda past ko'rsatilgan. Pensiya hisobida ikkinchi odam men aslida ko'proq olganman deb aytishi mumkin. Lekin tizim rasmiy raqamlarga qaraydi. Shuning uchun bugun ishlayotgan yoshlar ham buni eshitish kerak. Norasmiy maosh nafaqat bugungi huquqingizni, balki ertangi pensiyangizni ham kamaytiradi. 4-nozik jihat, ayollar uchun bola parvarishi davrlari ko'pchilik farzandlarim bor, demak hammasi avtomatik qo'shiladi deb o'ylaydi. Amalda tug'ilganlik guvohnomalari, onaning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar, ayrim hollarda boshqa tasdiqlar talab qilinishi mumkin. Bundan tashqari, har bir davrning pensiya hisobida qanday inobatga olinishi amaldagi qonunchilikka bog'liq.
Shuning uchun men ayollarga alohida aytaman. Farzandlaringizning tug'ilganlik guvohnomalarini nikoh va familiya o'zgarishi bilan bog'liq hujjatlarni alohida papkaga solib qo'ying. 5-nozik jihat, nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisini yo'qotgan oilalar, zararli mehnat sharoitida ishlaganlar, imtiyozli pensiyaga da'vo qiladiganlar. Bu toifalarda oddiy yoshga doir pensiyadan tashqari alohida talablar bo'lishi mumkin. Masalan, zararli sexda ishlagan odam faqat zavodda ishlaganman deb aytish yetarli emas. Aynan qaysi lavozimda, qaysi bo'limda, qaysi sharoitda ishlagani bu lavozim imtiyozli ro'yxatga kiradimi? Ish joyi buni qanday tasdiqlaydi? Mana shular muhim. Agar mehnat daftarchasida lavozim nomi noto'g'ri yozilgan bo'lsa, masalan, amaldagi ro'yxatdagi nom bilan mos kelmasa, muammo chiqishi mumkin. 6-tuzoq, qarzdorlik va ijro hujjatlari. Ba'zi pensionerlar pensiyamdan nima uchun ushlab qolishyapti deb hayron bo'ladi. Agar aliment, kredit qarzi, sud qarori, kommunal qarzdorlik yoki boshqa ijro hujjati bo'lsa, pensiyadan belgilangan tartibda ushlab qolish bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensiya miqdori bir narsa, qo'lga tegadigan summa boshqa narsa bo'lib qoladi. Bu ayniqsa kredit olgan, kafil bo'lgan yoki sud qarori bor odamlar uchun muhim. 7-nozik masala, bank kartasi va to'lov shakli. Pensiyalar ko'proq bank orqali, karta orqali yoki belgilangan tartibda yetkaziladi. Bu qulay, lekin kartani begonalarga berish, PIN kodni aytish, telefoniga kelgan kodni boshqa odamga o'qib berish juda xavfli. Firibgarlar aynan keksalarni ko'p nishonga oladi. Pensiyangiz oshirildi, tasdiqlash uchun kodni ayting. Kompensatsiya chiqdi, karta raqamingizni bering. Davlatdan yordam puli bor degan qo'ng'iroqlarga ishonmang. Davlat organi sizdan telefon orqali karta paroli yoki SMS kod so'ramaydi. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, hujjatlaringizni bitta joyga yig'ing. Pasport yoki ID karta, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargan bo'lsa shu haqdagi hujjatlar, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha hujjatlar, mukofot yoki imtiyoz beruvchi hujjatlar. Chet elda ishlagan bo'lsangiz shartnoma va ma'lumotnomalar hammasini alohida papkaga joylang. Hujjatlarni faqat original ko'rinishda emas, nusxa va skaner shaklida ham saqlang. Ikkinchi qadam, ish stajingizni yillar bo'yicha yozib chiqing. Oddiy daftar oling va ustun qilib yozing. Qaysi yildan qaysi yilgacha, qaysi tashkilotda, qaysi lavozimda ishga kirgan sana, chiqqan sana daftarchada muhr bormi? Hozir bu tashkilot ishlayaptimi? Masalan, 1918-1995 tuman paxta tozalash zavodi hisobchi yordamchisi, 1985-2003 xususiy firma sotuvchi, 2004-2020 maktab xo'jalik mudiri. Shunday jadval tuzsangiz, qaysi davr xavfli, qaysi davr aniq ekanini darrov ko'rasiz. 3-qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Hozir ko'plab xizmatlarni MyBotKop.uz orqali pensiya jamg'armasi va tegishli davlat xizmatlari orqali tekshirish imkoniyatlari mavjud. Agar o'zingiz foydalana olmasangiz, farzandingizdan, nabirangizdan yoki davlat xizmatlari markazidagi xodimlardan yordam so'rang. Maqsad bitta: bazada staj, ish joyi, shaxsiy ma'lumotlar to'g'ri ko'rinyaptimi? Shuni bilish. 4-qadam, ish joyingizdan ma'lumotlarni oldindan oling. Agar pensiyaga yaqin bo'lsangiz, oxirgi ish joyingizning kadrlar bo'limiga boring. Mening mehnat faoliyatim bo'yicha ma'lumotlar elektron bazaga to'liq kiritilganmi? Mehnat daftarchamdagi yozuvlar bilan mosmi? Buyruqlar raqami to'g'rimi deb so'rang. Ish joyi yopilayotgan bo'lsa yoki qayta tashkil etilayotgan bo'lsa, hujjatlaringizni darhol olib tasdiqlatib qo'ying. Ko'p odam aynan korxona yopilgandan keyin qiynaladi. 5-qadam, arxiv masalasini kechiktirmang. Agar eski ish joyingiz hozir mavjud bo'lmasa, tuman yoki shahar arxiviga murojaat qiling. Murojaatda tashkilot nomini, ishlagan yillaringizni, lavozimingizni imkon qadar aniq sanalarni yozing. Men falon yildan falon yilgacha falon korxonada ishlaganman. Ish staji va ish haqi to'g'risida arxiv ma'lumotnomasi berishingizni so'rayman. Mazmunda ariza yoziladi. Agar tashkilot nomi o'zgargan bo'lsa, eski nomini ham, yangi nomini ham ko'rsating. 6-qadam, xatolik topsangiz jim turmang. Masalan, mehnat daftarchangizda 1919 yil deb yozilgan, bazada 2000-yil ko'rinayotgan bo'lsa, mayli keyin ko'ramiz demang. Hozir tuzating. Familiyangiz bir hujjatda boshqacha yozilgan bo'lsa, tasdiqlovchi hujjat tayyorlang. Ish stajingiz tushib qolgan bo'lsa, ish joyi, arxiv yoki zarur hollarda sud orqali tasdiqlash masalasini o'rganing. Men ko'p ko'rganman. Vaqtida bir ariza bilan hal bo'ladigan ish
Keyin oylar davomida cho'ziladi. 7-qadam. Rasmiy manbadan maslahat oling. Mahalladagi gap, qo'shnining tajribasi, internetdagi mish-mish bilan qaror qilmang. Pensiya bo'limi, davlat xizmatlari markazi, mytoy.uz. Rasmiy telefonlar, huquqiy maslahat markazlari orqali aniqlashtiring. Chunki qonunchilikda o'zgarish bo'lishi mumkin. Har bir odamning holati alohida. Qo'shningizga bir qoida qo'llangan bo'lsa, sizga aynan shunday bo'ladi degani emas. 8-qadam. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering. Ko'p keksalar telefondagi SMS kod, bank ilovasi, elektron navbat, onlayn ariza degan narsalarni tushunmasligi mumkin. Lekin yordam beraman deb ularning kartasini to'liq nazorat qilib olish ham to'g'ri emas. Eng to'g'ri yo'l birga boring, tushuntiring, hujjatlarni tartiblang, lekin ularning roziligisiz karta, pul va shaxsiy ma'lumotlardan foydalanmang. 9-qadam. Pensiya tayinlangandan keyin ham tekshiring. Pul tushdimi? Miqdori kutilganidekmi? Ushlab qolish bormi? Bank komissiyasi yoki boshqa tushunarsiz holat bormi? Bularni kuzating. Agar miqdor bo'yicha savol tug'ilsa, pensiya hisob-kitobi bo'yicha tushuntirish so'rashga haqlisiz. Davlat shunday belgilagan ekan deb jim qolmang, lekin asossiz shovqin ham qilmang. Hujjat bilan, savol bilan, tartib bilan murojaat qiling. 10-qadam. Bugundan boshlab rasmiy ishlashga e'tibor bering. Bu gap faqat yoshlar uchun emas. Pensiya yoshiga 5-10 yil qolgan odam ham hozir rasmiy ishlasa, bu kelajakdagi hisob-kitobga ta'sir qilishi mumkin. Ish beruvchidan meni rasmiylashtiring deb talab qilish uyat emas. Aksincha bu sizning huquqingiz. Bugun qo'lga 200 ming so'm ko'proq olish uchun rasmiy oylikdan voz kechish ertaga pensiyada ancha katta yo'qotishga olib kelishi mumkin. Men bu jarayonni shunday tushuntiraman. Pensiya tizimi asta-sekin, kim balandroq gapirsa, o'shaniki to'g'ri degan. Davrdan kimning hujjati va bazadagi ma'lumoti to'g'ri bo'lsa, o'shaniki hisobga olinadi degan bosqichga o'tyapti. Bu yaxshi tomoni bilan adolatni oshiradi. Chunki rasmiy ishlagan, soliq to'lagan, hujjatlarni to'g'ri yuritgan odamning huquqi aniqroq himoya qilinadi. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Hujjati chalkash, norasmiy ishlagan, arxiv ma'lumotlari yo'qolgan odamlar ko'proq qiynaladi. Shuning uchun bu safar nima tayyorlashmoqda degan savolga mening javobim shunday. Ular pensiyalarni ko'proq raqamli nazorat, aniq hisob-kitob, elektron ma'lumotlar va hujjatlarning mosligi asosida tartibga solishga harakat qilishmoqda. Bu jarayonga tayyor bo'lmagan odam navbat arxiv tuzatish, murojaat, qayta tekshiruv bilan ovora bo'ladi. Tayyor odam esa hujjatini topshiradi, ma'lumotlari mos keladi va ish ancha yengil kechadi. Yana bir narsani alohida aytaman. Pensiya o'sishi, indeksatsiya, qo'shimcha to'lovlar, nafaqalar va kompensatsiyalar bo'yicha xabarlar chiqqanda, ularning hammasini rasmiy manbadan tekshiring. Ijtimoiy tarmoqlarda hamma pensionerlarga falon pul beriladi, ro'yxatdan o'tsangiz qo'shimcha to'lov chiqadi degan yolg'on e'lonlar ko'p. Agar havolasizdan karta raqami, SMS kod, pasport rasmi yoki oldindan to'lov so'rasa, darhol ehtiyot bo'ling. Pensionerlarning eng katta himoyasi bu xabardorlik. Bugungi mavzuning mazmuni bitta. Pensiya masalasida tayyorgarlikni kechiktirmang. Hujjatlaringizni yig'ing. Ish stajingizni tekshiring. Elektron bazadagi ma'lumotlarni solishtiring. Arxivni oldindan izlang. Familiya va sana xatolarini tuzating. Bank kartangizni firibgarlardan asrang. Kim rasmiy ishlagan va hujjatlari joyida bo'lsa, yangicha tartiblar undan qo'rqadigan narsa emas. Kimda bo'shliq, norasmiy ish, yo'qolgan arxiv, chalkash yozuvlar bo'lsa, aynan hozir harakat qilish kerak. Men sizlardan so'rayman. Pensiya hujjatlarida sizda qanday muammo bo'lgan yoki hozir qanday savol qiynayapti? Izohlarda yozib qoldiring. Balki keyingi videoda aynan sizlarning savollaringiz bo'yicha alohida tushuntirish beraman. Videoga like bosing, yaqinlaringizga yuboring. Ayniqsa pensioner ota-onasi borlarga albatta ulashing. Kanalga obuna bo'ling. Chunki pensiya nafaqa, eng kerakli ma'lumotlarni sodda tilda tushuntirishda davom etaman.